Assalomu alaykum. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali aholimiz o'rtasida shov-shuv uyg'otib kelayotgan bir nechta ma'lumotlar tarqayotganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Shov-shuvning asosiy sabablari ijtimoiy tarmoq faollarining tekshirilmagan, noxolis yoki tergovga oid materiallarni ruxsatsiz tarqatib yuborishlaridir. Masalan, Asalxoniy nomi bilan tanilgan fuqaro Hajjayevaning qotilligiga taalluqli bo'lgan xabarlar. Asalxoniy yashash uyida o'ldirib ketildi. Insta blogger Asalxoniy kecha o'ldirib ketilgan edi. Ovurmabdi, mashinasi ko'chada turgan ekan. Kim borib uyining eshigini buzdirib ochtirishibdi. Urib, so'yib, Stalinni sudrab koridorga olib chiqibdi. Joriy yilning 18-mart kuni Toshkent shahri Yashnobod tumani Maxtumqulik ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uyning xonadonlarini birida 1986-yilda tug'ilgan Xo'jayeva Asal Madiyoqubovaning jasadi qotillik alomatlari bilan topilgan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyatni fosh etishga qaratilgan tergov tezkor harakatlari amalga oshirilmoqda. Hozirda jinoyatga aloqador bo'lishi mumkin bo'lgan bir nechta gumonlanuvchilar aniqlangan bo'lib, ular bilan tegishli surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Amaldagi tartibga ko'ra, voqeaga to'liq huquqiy baho berilib, aybdorlarning qilmishi sud tomonidan isbotlanmaguncha jamoatchilikka axborot berilmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa biz jinoyatga oid turli taxminlar, asossiz xulosalar hamda tekshirilmagan ma'lumotlarni tarqayotganligini ko'ryapmiz. Eslatib o'taman. Tergov organlarining yozma ruxsatsiz tergovga oid materiallarni tarqatish qonunga zid. Yoki boshqa voqea. Ya'ni o'zini jabrdiyda qilib ko'rsatib, ijtimoiy tarmoqlarda mavhum voqealar haqida jar solish orqali o'ziga ommani e'tiborini jalb qilishga qaratilgan harakatlar. Masalan, ancha vaqtdan beri o'zining hurmatcha qiliqlari bilan tanilgan Jahongir Atajonovning oxirgi chiqishlari. Holatga aniqlik kiritamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda fuqaro Atajonovni joriy yilning 14-dan 15-martga o'tar kechasi Xorazm viloyatida 4 nafar noma'lum shaxslar unga nisbatan zo'ravonlik ishlatib, noma'lum joyga olib borib, u bilan noinsoniy harakatlar sodir etganliklari, Atajonov o'z navbatida Urganch shahar ichki ishlar bo'limiga murojaat qilganligi, lekin unga hech kim yordam bermayotganligi haqidagi video yozuvlar tarqalmoqda. Voqeaning xronologiyasini kuzatadigan bo'lsak, iddao etilayotgan jinoiy holat mart oyining 14-dan 15-ga o'tar kechasi sodir etilgan bo'lsa, Atajonov bu haqda oradan 2 kun o'tib, 17-mart kuni ichki ishlar organlariga ma'lum qilgan. 16-mart kuni hech narsa bo'lmaganday Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on tumanidagi to'y marosimida ishtirok etgan. Atajonov jinoyat haqida murojaat qilganidan so'ng ham unga nisbatan tayinlangan ekspertizalardan to'liq o'tmasdan holatga oydinlik kiritishga yordam berish o'rniga 20-mart kuni Toshkent shahriga qaytib kelib, hozirga qadar surishtiruv organlarining talablariga umuman bepisandlik qilib kelmoqda. Xo'sh, bu harakatlarni nima deb atash mumkin? Ommani e'tibori uchun navbatdagi PR mi? Odatiy maynavozchilikmi? Yoki jinoyat haqida yolg'on xabar berishmi? Bunday masalalarga mas'uliyat bilan yondashish jinoyatni tezkorlik bilan fosh qilishga ko'mak beradi. Buni quyidagi bir misolda ko'rishimiz mumkin. Joriy yilning 21-mart kuni Toshkent shahrining Yunusobod tumanida 3 nafar noma'lum shaxslar 1999-yilda tug'ilgan talabaga zo'rlik ishlatib, avtoulovda Sirg'ali tumaniga olib borib, bosqinchilik yo'li bilan jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan texnik buyumlarni va pullarni egallashgan. Jabrlanuvchi o'zini yo'qotib qo'ymasdan darhol ichki ishlar organlariga bergan xabari jinoyatni sodir etgan fuqarolarni tezkorlik bilan aniqlab, qo'lga olishga va jinoyatni issiq izidan fosh etishga yordam berdi. Mana bo'lar ekan. Hurmatli fuqarolar, biz doim bir narsani qayta-qayta eslatamiz. Agar sizga yoki yaqinlaringizga biron tajovuz bo'lsa, darhol 102 raqamiga yoki eng yaqin ichki ishlar organlariga murojaat qiling. Bunday holatlarda vaqtni cho'zish faqat ziyon uchun ishlaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda jar solishni esa keyinga ham qoldirsa bo'ladi. Jinoyatni fosh etishda sizdan ham faollik talab qilinadi. Salomat bo'ling. O'zi bo'lar bo'lmas narsani tarqatib, axlatxona qilib tashladi axborot makonini o'zi bilan. 1, 2, 3, 4. Ehay yo'qmi? O'zi sizga ham biroz zo'ravonlik qilsa, ertasi kunda to'yda chop yurasizmi? Endi rasmiyimizda gapira olmaymiz, deymi?